Hech qachon hech qaysilaringning maoshlaring oshmaydi. Hech qachon hech qaysilaringning turmushlaring yaxshilanmaydi. Osmondan chalpak yog'maydi. Ochil dasturxon oddiy ertakdir. Singapur bo'lolmaysizlar agar ta'lim tizimiga e'tibor bermasalaring, bolalaringning ilm olishiga pul sarflamasalaring. Katta to'y qildim, katta imorat soldim deb maqtanib yuraverasizlar. Hozir shunday zamonki, agar zamonaviy ilmlar egallanmasa, o'z uyingda o'tirgan holda 1000 kilometr uzoqdagi mamlakatning o'z uyida o'tirgan fuqarosiga qul bo'lishing hech gapmas. Ilmsizlik va jaholat qullik kishanlaridir. Yuraverasan arzon aroqni ichib, tezakning tutunidan burning achib. Mamlakat rivojlanishi uchun sening onging, malakang rivojlanishi kerak. Shuni ham tushunmaysanmi? O'g'ling Rossiyadan jo'natayotgan pul najot emas. O'z uyingda yashab, o'z mahallangda ishlab, $500 ishlab top. Mana shu najotdir. Mening rizqi har joylarga sochilgan xalqim. Hozir ko'zlaringni ochmasang, keyin mangu ocholmaysan. Rahimjon Rahmat.